Qora kiyik ta'qibi. Hikoya. Usmon tun bo'yi bosinqirab chiqdi. Tavba. Miltiq tutgan allaqanday kiyik Munisani tinimsiz ta'qib qilarmish. Jon hovuchlab ularning o'rtasiga tushishga harakat qilsa ham, oyoqlarga tosh bog'langandek joydan qimirlay olmas ekan. Shu tushni bir kechaning o'zida bir necha marta ko'rdi. Hatto uxlashga ham cho'chib qoldi. Ko'zlarini lo'q qilib xayol surib chiqdi. Ertalab bo'kib ichgan sarmastay boshi lo'q qilib og'riyotganidan kanda qilmaydigan odati onasining hujrasiga bosh suqib salom berishni ham unutdi. Soqolni chala-chulpa qirtishlab ishga otlanayotgan mahal qunishibgina sochiq uzatib turgan Munisa bilan nigohlari to'qnashdi. U ham tuni bilan mijja qoqmagan hoynahoy. Qovoqlari salqib, surmarang soya tushgan edi. Nimanidir undan yashirayotgani, titrayotgan lablari qimtillaganidan, nigohlarini yashirishga urinayotganidan anglashilib turardi. Bu bechoraga ham qiyin, dardi ichida. Ichidagini to'kib soladigan yaqin kishisi ham yo'q. Qizlari turganida bu paytga kelib, unga dardkash, sirdosh bo'lib ketarmidi? Onam azaldan uni xushlamaydi. Shunday bo'lsa hamki, 30 yildan beri miq etmay chidayapti. O'zi qaynona bo'ladigan yoshga yetganda ham qaynonasining bir imlosiga maqtal. Yosh kelinchakdek zippillab yumushini qiladi. Nega yig'ladi ekan? Yo, yana sulton. Usmon simillayotgan chakkalarini qo'llari orasiga oldi. Doringizni ichib oling, davleniyangiz. Xotini uzatgan xabdorini bir piyola sovuq choy bilan zo'rg'a yutdi. Biroz boshining lo'qqalashi bosilgandek bo'ldi xotiniga. Nima gap? Degandek nigoh tashladi. 30 yildan beri bir yostiqqa bosh qo'yib, hali biror marta sammanga bormagan. Bir-birini bir qisqa nigoh yoqut yarimta harakatdan anglab oladigan bo'lib qolganlaridan Munisa erining so'roqli nigohi alomatini tushundi. Yanada mung'ayib, bir siqimgina bo'lib qoldi. Yanami? Munisa sekingina bosh irg'ab qo'ydi. Labini ming tishlab, ovozini ichiga qamrab tursa-da, ammo ko'z yoshlarini tiyib tura olmasdi. Usmon yaxshi ko'radigan uzun-uzun qayrilma kipriklaridan duvillab yosh quyila boshladi. Chaqir! Munisa seskanib boshini ko'tardi. Yuzlarida iltijoli ifoda zohir bo'ldi. Dadasi, ishdan qaytganingizdan keyin gaplasha qoling. Bechoraning hozirgina ko'zi ilindi. Yuzini momataloq qilib tashlabdi. Uyginangga o'tishkurlar. Ming marta aytdim unga. O'sha ko'chaga qadam bosmagin deb. Yana boribdimi? Munisa unsizgina bosh irg'ab qo'ydi. Usmon ishga kechikka boshlagan edi. Nonushta ham qilmay mashinasiga o'tirdi. Rahmatli Burxon ovchi ko'p g'alati fe'lli odam edi. O'zining alohida hujrasida yashar, imkoni tug'ilishi bilan sahroga bir necha kunduzga, ba'zan esa haftalab ovga chiqib ketardi. Onasi karomat kampir shu paytlarda hujrani supurib-sidirib, chinnidek yaraqlatib qo'yar, ammo Usmonni bu yerga yaqin yo'latmasdi. Otasi ba'zan ilvasini mo'l qilib, to'lib toshib kelganida hujra ulfatlari bilan to'lar. Kichik go'shtidan bo'lgan kebobni shayton suviga jazm qilib bazm qurishardi. Ba'zan ovi barordan kelmay, uyga holdan toyib, qo'p quruq kirib kelganida esa unga ko'rinish berishga hech kimning yuragi betlamasdi. Burxon ovchi Usmon 12-ga kirib-kirmay vafot etdi. Hali bu fojianing butun qudratini his qila olmay, keldi-ketdilarga angrayib qarab turgan Usmon so'rida o'tirgan chollarning suhbatiga beixtiyor quloq tutdi. Rahmatlini kiyikning piri urib ketdi yov, dedi chissiz milklari bilan bir bo'lak nonni chaynay olmay kavshanayotgan qoq suyak chol. O'zim guvohi bo'lganman. Bo'ri yotog'idagi kiyiklarni Burxon ovchi qiyratdi. Bir kuni desang, qo'shda oyog'imni cho'zib yotuvdim, uzoqdan barxan oralab Burxonning pat-pati tovushi chiqdi. Bir payt quyuq chang ko'tarildi. O'rnimdan turib qarasam, 30 choqli kiyikni oldiga solgancha pat-patini uchirib quvib yuribdi. Yarim socha taqib qolgandan so'ng ularni yalanglikka olib chiqdi.
Keyin nima bo'lar ekan deb qiziqqanimdan barxan ustiga chiqib qarasam, Burxon bilan yana bir kishi qarsillatib otib yotibdilar. 5-6 chog'lik kiyikni otishdi-yo, dedim. Birozdan keyin ularning tovushi o'chdi. O'sha kuni kechga yaqin o'g'lim bir yarador kiyikni eshakka o'ng'arib olib keldi. Orqa chap oyog'ini o'q cho'rt sindirib ketgan ekan. Negadir bechoraning qorni va oyoqlari oppoq, tanasining rangi esa qora edi. Shu paytgacha bunaqa qora kiyikni ko'rmagandim. Bunda bir xislat bo'lsa kerak deb o'yladim va uning oyog'ini taxtakachlab bog'lab boqa boshladim. Bir oylarda tuzalib qoldi. Keyin suruv orasiga qo'yib yubordim. Ancha yil bo'lib qolgandi. Keyinchalik kiyiklar yaqinroq kelganlarida ularga qo'shilib ketdi. Lekin ahyon-ahyonda kelib qolar. Men ham qo'limga ilashgan nonmi, yemmi uning og'ziga tutardim. Jonivor biram go'zal, kirishimli edi-da o'zi ham. O'lgan kishining ortidan yaxshi yomon gapirib bo'lmaydi-yu. Lekin har safar Burxon sahroni oralaganida yuragim simillab, shu kekni otib qo'ymasin-da deb xudoning zorini qilib turardim. Burxon ketgandan so'ng 1-2 kun o'tib, kiyiklar o'tlaydigan joylarni aylanardim. Shunda uning o'tlab yurganini uzoqdan bo'lsa ham ko'rib, xotirjam tortib qo'yardim. Bir kuni otarni suvga haydayotganimda yana pat-patini patillatib Burxon kelib qoldi. Sahroda ancha aylanib yurgandan bo'lsa kerak, yuzi qorayib, ust-boshi changga belangan. Tomog'i qaqrab ketganidan ovozi bazo'r xirillab chiqardi. U suv so'rab kelgandi. Suv berdim. Saksovulning soyasiga xurjunini to'shab, biroz nafas rostladi. Shundan foydalanib unga nasihat qilmoqchi edim. Qayerda? Hatto quloq solgisi ham kelmadi. 2 kundan beri sahroning tipitini chiqarsa ham biror kiyik uchramapti. Menimcha kimgadir kiyik olib kelaman deb va'da bergan u. Endi quyi suvloq tomonini qidiraman dedi. Yuragim shuv etib ketdi. Kecha kechqurun kiyiklarning shu tomonga ketayotganini ko'rgan edim. Shu tomonga borsa albatta kiyiklarni topadi. Uni gapga ko'ndira olmasligimni tushunib, oxirida ko'nglimdagilarni aytdim. Orqa chap oyog'i biroz oqsaygan, urg'och qora kiyik bor. Iltimos ukam, shuni otmagin. Qiziqsiz, Abdurahmon aka. To'daga qarab otgandan keyin o'qqa shu kiyikka tegma, bunisiga teg deb aytib bo'ladimi? Ukajon, shu kiyikning bir xosiyati bor-da. Bekorga uning rangi qora emas. Shuni o'ldirmagin, iltimos. Uvoli yomon bo'ladi. U menga bir qaradi-yu, indamadi. Pat-patiga minib, quyuq suvloq tomonga ketdi. Shundan keyin kiyigimni qaytib ko'rmadim. Usmon o'shanda yoshlik qilibmi, yoxud cholning istirobini his qila olmaganidanmi, otamni yomon otliq qilmoqchi bo'lyapti ichi qora, deb o'ylagandi. Lekin yillar o'tib, otasining o'limi tafsilotlarini eshitgach, Abdurahmon chorva va uning kiyigi haqidagi voqeani bot-bot eslab qolardi. U zamonlar Burxon ovchi kolxozda tabilchi bo'lib ishlar, bosh hisobchilikka ko'tarilishni orzu qilardi. U kolxozda moliya texnikumini tugatgan yagona diplomli hisobchi bo'lsa-da, ammo rais uni hisobchilikka qo'yishga shoshilmasdi. O'qishni tugatib kelganida, bir yilcha tabilchilik qilib turasan, keyin albatta hisobchilikka o'tkazaman deb va'da bergandi rais. Lekin oradan 4 yil o'tib ham hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Rais va'da berishdan charchamas, yig'im-terimdan keyin albatta idorada o'tirib, bir stolga egalik qilishini aytib, qo'ynini puch yong'oqqa to'ldirib yuboraverardi. Shuning uchun uning yaqin jo'rasi, kasser bo'lib ishlayotgan Umarqul bir gap bilan ko'zini ochib qo'ydi. O'shanda Umarqul ikkovi kimningdir to'yidagi oshda hamtovoq bo'lib qoldi. Guring oqimi Burxonning tabelchiligiga tarqalganida u chiday olmay dardini dasturxon qilib yubordi. Umarqul sirli iljaydi. Tuppa tuzuk ovchisan. Ana, bo'r yotog'idagi kiyikka to'lib yotibdi. Bittasini shartta otkuni raisning uyiga eltib tashla. Rais, kiyik go'shtini ko'rsa, o'zini tomdan tashlaydiganlardan. Men aytdi dersan, ertaga yo'q hisobchilikka o'tkazadi seni. Burxon ovchi uning aytganidek qildi. Ertasi kuni o'z brigadasi bilan paykalga chiqayotganida uni rais yo'qlatdi.
Rais bu safar uni oldingidek ensasi qotib emas, anchayin illiq qarshi oldi. Kecha yegan kiyik qovurdoqning ta'mini tamshanib eslarkan. Uni yordamchi hisobchilikka o'tkazish to'g'risidagi buyruqqa gajakdor imzo chekib yubordi. Mana ukajon, biz va'damizni bajardik. Endi siz bizning o'z odamimizsiz. Shuning uchun bitta yarimta xizmat chiqib qolsa, bo'yin tovlamaysiz. Keyinchalik sizni bosh hisobchilikka ko'tarish niyatimiz ham bor. Shuni e'tiborga olib, astoydil ishlang, ukajon. Xo'p bo'ladi, rais bobo, dedi Burxon qo'lini ko'ksiga qo'yib. Uning bunday tavozi esa raisga ham xush yoqib, yoyilib iljaydi. Rais aytgan bitta yarimta xizmat o'zini juda ham ko'p kuttirmadi. Yangi joydagi ishning 2-chi haftasidayoq raisning muhtasham kabinetiga chaqirildi. Keling, Burxonjon, sizga bitta xizmat chiqib qoldi. Burxon qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Eshitaman, rais bova. Gap bundoq. 3 kundan keyin ijroqumning tug'ilgan kuni. Shunga bir kiyik kabob qildirmoqchi edim. Keyin u kishi shunaqa jonivorlarni yaxshi ko'radilar, uylari zapark bo'lib ketdi. Har xil qushlar, g'alati jonzotlarni boqadilar. Shunga bir kiyik bolasini tirik ushlab kelsangiz zo'r bo'lardi-da. Bu ishlar sizday ovchiga cho't emas-ku-a? Rais tevarakka bir alanglab sirli pichirladi. Normat aka nafaqaga chiqaman deb qo'ymay yurgandi. Sizga ishonaman. Iqtisodchilikni bemalol eplaysiz. Burxon ovchi asta-sekinlik bilan raisning qo'ygan tuzog'iga chirmashib borarkan, mansabi ham yildan-yilga oshar. Raisning kapalak hakalak otgan nafsi bo'ri yotog'i kiyiklarga qiron keltirardi. Bosh hisobchilikka ko'tarilgandan keyin rais ovga chiqishingizga yaraydi deb bir suvchiga atalgan mototsiklni unga topshirdi. Viloyatdagi bir rahbarimizga kiyik go'shti zarur deb rais bir kuni, agar shuni eplasangiz, shu yil hosil bayramida Moskvichli bo'lib qolasiz. Burxon shirin entikdi. Axir qishloqda shu raisning Volgasidan boshqa mashina yo'q. Mashina minib qishloq ko'chalarini changitib yurishini, ko'rgan o'rtoqlarining og'zi ochilib qolishini tasavvur qilib, kayfiyati ko'tarilib ketdi. Bo'pti, rais bova, qoyillatamiz. Balli yashang. Burxon o'shanda sahroning titpitini chiqarib 3 kun izlasa ham birorta kiyikning qorasini ko'ra olmay, xunobi chiqib yurganida Abdurahmon chorvaga duch kelgandi. O'sha kuni shom qaynayotgan qonayotgan mahalda quyu suvloqdan kiyiklarning siyrakgina to'dasiga ko'zi tushdi. Ularni bezovtalik bilan shohdor taka suvga boshlab kelardi. Mototsiklning patillashini eshitsalar, bir soniyada ko'zdan yo'qolib, cheku chegarasiz sahro bo'ylab tarqalib ketishga tayyor turardilar. Burxon mototsiklni o'chirib, suvloqqa pisib borishga qaror qildi. Shohdor taka suvloq yonidagi mo'jaz tepalikda xushyor turar. Siyraklashib qolgan to'da esa shosha-pisha suv ichardi. Burxon salgina ehtiyotkorlik bilan ehtiyotsizlik qilib, oyog'ining ostidagi shoxni shtirlatib yubordi. Qaritaka esa qulog'ini ding qilib, yerni bir tepib qo'ydi. Suvga engashgan kiyiklar birdan boshlarini ko'tardilar. Shoshilmasa bo'lmasdi. Qorong'ulik asta-sekinlik bilan qoplab kelayotgan sahroga singib, ko'zdan yo'qolishlari hech gap emas. U shoshilib o'rnidan turdi-da, chopib ketayotgan to'laning so'ngidagi oqsayotganligini elas-elas sezilganday, yirikkina qora kiyikni mo'ljalga olib tepkini bosdi. Kiyik o'n bola qoshib tushdi-yu, zarbdan yana turib ketdi. Burxonga u yana yugurib ketayotgandek tuyulib, ikkinchi o'qni ham bo'shatdi. Kiyik iltijoli bo'zlab, qulagancha qaytib turmadi. U 3 kunlik sarsonligiga nuqta qo'ygan o'ljasi tomon xorg'in qadamlar bilan yaqinlasha boshladi. Shu paytda boshda ketayotgan taka kutilmagan ortga qaytdi. Qonga belanib yotgan kiyikni hidlab, etni junjiktiruvchi xunik va yo'g'on tovushda o'kirib yubordi. Burxonning oyoqlaridan mador qochib, jismini qaltiroq egalladi. O'ljaning yoniga borishni ham, ortga qaytishni ham bilmay ikkilanib qoldi. Bexos sahroning mungli oqshomida shohdor taka kiyikning qop-qora ko'zlari bilan nigohi to'qnashib ketdi. Yoshdan yanada yaltirab, kaltalashib ketgan ko'zlari so'nggi kunlariga qadar unuta olmasa kerak. Nima qilib qo'ydim? Uning ichidan nimadir chirt uzilgandek bo'lib titroq ovozda pichirladi.
U bo'zlayotgan kiyik tomon yaqinlashga o'zida kuch topa olmadi. Miltig'i og'irlik qilayotgandek, qayishdan ushlagancha sudrab ortiga qaytdi. Barham panasida qorayib turgan mototsikl ham unga kiyik bo'lib tuyulib, yurak orqaga tortib ketdi. Sinchiklab qarab mototsiklni ilg'agach, arang sudralib borib, unga suyanib qoldi. Menga nima bo'lyapti o'zi? Shuncha kiyik ovlab, bunaqa holga tushgan emasdim-ku. Haqiqatan ham ana u chorvaning gapiga jon bor ekan. Xosiyatli kiyikmikan u? Barisi bo'lmagan gap. 3 kundan beri sahro kezib yurganidan charchaganman xolos. Hozirgi ahvolini Umar qulga o'xshagan ko'rsa, rosa masxara qilib kulsa kerak. Kimsan, Burxon ovchi, ayolga o'xshab kiyikning o'ligidan qo'rqib o'tirsa-ya? Burxon mototsiklni o't oldirib, farasini yoqdi. Uzun ingichka nur yaydoq sahroni tilib, suvloq bo'yidagi qamish va yulg'unlarni yoritdi. Mototsikl batillagancha qonga belanib yotgan kiyikning jasadiga yaqinlashganda, taka kiyik hamon uning yonida ekanligini ko'rib, Burxon yana bir seskandi. Biroq o'zini tezda qo'lga oldi. Motor tovushdan cho'chigan taka kiyik biroz nariga chopib bordi-yu, taqqa to'xtadi. O'g'irilib ko'zlardan ko'kimtir yashil alanga sochganicha qotib turaverdi. Burxon unga qarashga botini olmay, o'ljasini mototsiklga o'ngarib, gazni qattiqroq siqimlab burardi. Mototsikl sahroning osuda oqshomini suronga to'ldirib, yolg'iz oyoq yo'ldan uchib ketdi. Burxon mototsiklning quloqini qomatga keltirgudek patillashi orasidan ortidan chopib kelayotgan taka kiyikning tuyoq tovushlarini aniq eshitar. Bunga sari yuragini vahima qoplab, rulga qattiqroq yopishardi. Yarim tunda osuda uyquga cho'mgan qishloqni mototsiklning shovqini uyg'otib yubordi. Sultonni allaqanday sirli kuch bobosining hujrasi tomonga tinimsiz chorlayverardi. U mamatoloq bo'lgan yuzidagi og'riqlardan aftini bujmaytirib, bu hujra qachondan beri o'ziga tortayotganini o'ylashga urinardi. Shunda birinchi bor qo'shni mahallik Qodir Mushtimzo'rdan kaltak yeganida bobosining eski miltig'i haqida obdon o'ylagani esiga tushdi. Ha, to'g'ri. Xuddi o'sha birinchi bor kaltaklanganidan keyin bu hujra to'g'riroq uning suvoqlari ko'chib ketgan paxsa devordagi zanglab ketgan qoziqqa ilib qo'yilgan miltiq uni o'ziga chorlay boshlagan edi. Ehe, unga ham bir necha yil bo'lib ketibdi. O'shanda u endigina maktabni tugatgan vaqti edi. Suluvni dugonlari bilan maktabdan qaytayotgan paytida uchratib qoldi-yu, qalbi, aqli, dunyoqarashi, maqsadlari ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. U institutga kirish ilinjida edi. Kelajakda katta-katta ishlar qilmoqchi edi. Hammasi bari-bari suvda oqib ketgandek bir zumda yo'qoldi qoldi. Ularning o'rnini esa to'laligicha suluvning ishqi, suluvning hajri, uning vasl sog'inchi egalladi. U suluvning chang ko'chasidagi har bitta xas o'xshagini o'pishga tayyor edi. Suluvning oyoqlar izi tushgan kesagu toshlarni bag'riga boshga shay edi. U yerdagi nuragan paxsa devorlar naqadar baxtli, chunki har kuni suluvni ko'radi. Uning xushbo'yini to'yib-to'yib hidlaydi. Sulton tongga qadar suluvlarning mahallasida izg'iydigan qiliq chiqardi. Shunday sandiroqlashlarda qizni olisdan ko'rib qolsa ham undan baxtli kimsani dunyodan topib bo'lmasdi. Shunday darbadarlikning nechanchi kunidir. Uning majnunligi mahalla yigitlarining e'tiborini torta boshladi. Qodir Mushtimzo'r boshchiligida u ogohlantirildi. Natija chiqmagandan keyin esa sulton yaxshigina urkaltaklar bilan uyiga jo'natib yuborildi. Agar sultonda ovchi bobosining o'rfeli bo'lmaganida voqea shu bilan imtihonlangan. Xushni yig'ib olgan yigit yana o'z holiga qaytib, institut umidida katta shaharga yo'l olgan bo'larmidi? Ammo uning suyak-suyagiga singib ketgan o'rlik isyon qilib, ertasi kunyoq ko'kargan ko'zlarga qora ko'zoynak taqqancha yana o'sha mahallada paydo bo'ldi. Qodir Mushtimzo'r bu safar o'zi anglab-anglamay sulton bilan suluvning yuragida o'z holcha aylanib yurgan ish jilg'asini yagona o'zanga burib yubordi. Qora ko'zoynak taqib olgan majnunning yana mahallada paydo bo'lgani haqidagi xabar shotirlari tomonidan qulog'iga yetdi. Shoshma, deb o'yladi Qodir. Uni suluvning ko'z oldida sharmandasini chiqarib, obro'sini yer bilan bitta qilish kerak. Qodir o'zining topqirligidan mag'rurlanib, yonidagi mute shotirlariga osmondan nazar tashladi. Ular Qodirning zarbasi qanchalar zarvorli bo'lsa, aqli shunga teskari mutanosiblikda ishlashini bilishar, lekin uning baquvvat suyagi, buzuq gavdasi maymunni
maymunnikidek uzun qo'llari. Kattakon mushi mushti so'zsiz itoat etishlarini ta'minlardi. Bu safar sulton suvga chiqqan suluvning ko'z o'ngida kaltaklana boshlandi. Qodirning har bir zarbasidan 2 qadam ortga uchib ketayotgan sulton ming mashaqqatlar bilan bo'lsa-da o'rnidan turib yana raqib tomonga tashlanishga o'zida mador topa olardi. Qodir o'zining ham suluvga befarq emasligini bildirib qo'yishni, buni qiz o'z ko'zlari bilan ko'rishni istardi. Yana suluvning ortidan ergashganini ko'rsam, uyinga tirik qaytmaysan, mishilladi u og'zidan tutbek sachratib. Yo'q, o'ldirsang ham axtimdan qaytmayman. Qodirning gurzidek mushti bu safar uning chakkasiga qaltisaydi. Sulton muvozanatni yo'qotib, chang ko'chaga quladi. Nokaut! Hayqirishdi shotirlar. Suluv Qodir Mushtumzo'rning anchadan beri ularning uyi atrofida bunaqa tomoshalar uyushtirishiga ko'nikib qolgandi. Suluv ayni maktabdan kelar chog'i yoxud suvga yoki do'konga chiqqan chog'i bu bekorchi xo'jalar kurash yo boks musobaqasini uyushtirar. Pirovardida Qodir barcha shotirlarni yer chishlatgancha mutlaq chempionlikni qo'lga kiritib, uning oldidan g'oz yurib o'tardi. Bugun ham shunaqa tomoshalarning biri deb o'ylagan Suluv unga e'tibor bermadi. Ammo mushlashayotganlar uning nomini tilga olishgandan so'ng e'tibor berib qarasa, "Nima qilyapsan, Gallaxum? Undan qo'lingni tort." Suluv Qodirning tirjayotgan ot basharasiga nafrat va g'azab bilan tikilgancha hamon tuproqqa qorishib yotgan sultonning turishiga yordamlashardi. Usmon o'g'lining fe'lida g'alati o'zgarish bo'lganini sezib turar. To o'zi boshlamaguncha unga biror gap aytib ko'nglini qoldirishni istamaganidan arqonni uzunroq tashlagan edi. Ammo uning qiladigan ishlaridan tayin qolmay, hatto eski kirishga ham tayyorgarlik ko'rmayotganidan, buning ustiga har ikki kunda bir marta yuzini ko'kartirib keladigan odat chiqarganidan keyin sabr qosalari limmolim to'ldi. Shunday kunlarning birida ochiq gaplashib olish uchun o'g'lini chaqirmoqchi bo'lib turgan edi. Sultonning o'zi shishgan yuzini otasiga ko'rsatmaslikka tirishib kirib keldi. Xo'sh, o'g'liga sinovchan nazar tashladi u. Sarguzashtlarni bir boshdan tinglarkanmizda. Sulton ikkilanib qizarib bo'zargancha bor gapni otasidan yashirmay aytib berdi. Usmon uning gaplaridan keyin bir muddat o'yga cho'mib qoldi. O'zining boshdan ham bir paytlar shunga yaqin savdolar o'tgandi. Onasining Munisaga ro'yxushlik bermasligi sabablarining bir uchi ham shunga kelib taqalardi. Usmon yolg'iz o'g'lini tushungisi keldi. Ikkinchi o'sha ko'chaga borib, alla kimlar bilan mushlashib yurma. Menga qo'yib ber. O'zim hal qilaman. Mayli, dedi sulton ham otasining o'ziga xayrxohligidan quvonib. Lekin Suluvning ko'chasiga bormaslikka kuch topa olishga o'zi ham ishonmasdi. Dar haqiqat shunday bo'ldi ham. Bir necha kundan so'ng u yana Qodir bilan ro'paro keldi. Bu gal sulton Suluv bilan ochiq-oydin guringlashib kelayotgan mahal raqibning qo'liga tushdi. Suluvni chetga surib chiqarishib, sultonning basharasiga paydar-pay bush yog'dira ketishdi. Sulton yana tuproqqa qorishdi. Suluvning chirqirashiga hech kim e'tibor ham bermadi. O'ldiraman seni, o'ldiraman. Sultonning ovozi cheksiz g'azabdan hirqib chiqdi. Suluvning ko'zlarida yovuzona shula chaqnaganini ko'rib, titrab ketdi. U hoziroq Qodirni o'ldirib qo'yadigandek chopqillab borib sultonning qo'llariga yopishib qoldi. Sen xezim hali meni o'ldirmoqchimisan dedi. Qodir yana sovuq tirjayib. Qo'lingdan keladimi? Agar yana seni shu qiz bilan ko'rsam, o'zingni asfalosofinga jo'nataman. U changga belangan sulton tomonga chirt etib tupurgancha nari ketdi. Sulton hamon titrog'ini bosa olmasdi. Shunda bobosining hujrasidagi miltiq ko'zlari oldidan o'tdi. O'tayverdi. Karomat kampir necha yildirki to'shakka muxlanib, kuni o'zi xushlamaydigan kelini Munisaga qolgan. O'shanda eri yarim turdi, patpatini patillatib, xuda behuda bo'lib kelganida yuragi bir seskangandi. Erining shunaqa yurishlarga ko'nikib qolgan bo'lsa-da, bu safargisi boshqacha edi. Rang ro'yi bir holdagi burxon ovchi qoniga belangan g'alati qora kiyikni yerga uloqtirdi. Mototsiklini devorga suyab, yandiraklagancha hujrasi tomon yurdi. Keyin qorachiqlari kengayib ketgan ko'zlarini katta-katta ochib xotiniga g'ulradi. Darvozani tamballa. U ortimdan kelyapti. Kim kelyapti? Baloning o'qiga tik boradigan eri buncha jonaqadi. Karomat hech narsani anglamasa ham erining amriga so'zsiz bo'ysunib, g'ayrishuriy tarzda darvozaning zulfini tushirdi. Shu payt
Keyinchalik uning umrini oxirgacha ta'qib qilib turgan tuyoq ov tovushlari, xuddi bo'g'izlanayotgan so'qimning so'nggi nidosiga o'xshagan vahimalik xunuk tovushlar eshitdi-yu, jismi joniga titroq indi. Bu tovushni eri ham eshitmagan chog'i miltig'ini shosha-pisha o'qlayotganiga ko'zi tushdi. Nima qilyapsiz, yarim kecha ham miltiq otadimi? Ovchining quloqlari kar, ko'zlari ko'r edi. U duch kelgan tomonga qaratib har ikkala tepkini bosib yubordi. Negadir bitta o'q uzildi. Qaldiroq qo'llar ikkinchi tepkini to'g'ri bosolmadimi yoxud patron noto'g'ri joylanganmi, ikkinchi o'q otilmay o'z vaqtining kelishini uzoq 40 yil kutib qoldi. Karomat yarimjoy qaynonasining iltijosi bilan qo'shni qishloqqa, qushnoch kampirnikiga yo'l oldi. Isiriq va yana allambalolarning hidiga to'lgan badbo'y hujraga kirganida, kampirning oxirsiz qasabasi ostidan chiqib, yelkasida yoyilib ketgan patilla-patilla kirchil oq sochlari, burishib ketgan yuzlari, kipriksiz qovoqlari ostidan yiltirab turgan bit ko'zlaridan shu qadar irganib ketgandiki, shart o'rnidan turib jo'navoray dedi-yu, ammo kampir yiltiroq ko'zlari bilan unga tikilar ekan, joyingdan qimirlama, dedi amrona xirqoq ovozda. Eshikka quloq tut. U shu yerda eshityapsanmi? O'sha dahshatli tunda darvoza ortidan eshitgan tovushlari quloqqa ostida qayta jaranglagandek bo'ldi. Vahimali hujraning xilvirab qolgan eshigi ortidan qandaydir hayvonning tuyoq tovushlari, buzoq bo'zlaganiga o'xshaydigan tovushda maragani eshitilib turardi. Hozir o'rningdan turib eshikdan chiqsang, kuning bitadi. Bu gapdan keyin karomat turgan joyida taxta bo'lib qoldi. Eringni keyin o'ldirgan. Ering kiyikni o'ldirgan. U kiyik parillarining g'azabiga duchor bo'lgan. Endi uni ham, seni ham so'nggi kunlaringgacha o'sha kiyik ta'qib qiladi. Kampir mis tog'orada nimadir tutatdi. Uning ko'kimtir tutunlarga bir muddat qarab turdi-yu, go'yo tutundan nimandir o'qiyotgandek so'zlay boshladi. Ering o'ladi. Kiyikni o'ldirganining 40-chi kuni. Uning avlodi qarg'ishga qolgan. U ona kiyikni otgani uchun uning avlodida qiz farzand bo'lmaydi. Agar bo'lgan taqdirda ham u ona bo'lolmaydi. Kampirning bunday dahshatli gaplardan karomatning vujudi muzlab ketgandek bo'ldi. Og'zingdan chiqib yoqangga yopishsin. Sen bunaqa gaplarni xayolingga ham keltirma. Kampir uning xayoldan kechganlarini o'qib turgandek ko'zlarini g'azab bilan yaltiratdi. Sen ham eringning ortidan ketishing kerakligini bilib turibman. Uning oldini olmoqchiman. Qulog'ingga quyib ol. Ering tuproqqa qo'yilgandan 40 kun o'tib sen shu yerga kelasan. Mening oldimga kelasan. Qaytarma qilaman. Shunda sen tirik qolishing mumkin. Bo'lmasa har 40 kunda uyingdan bitta tobut chiqadi. To' ovchining avlodi butkul qirilib bitmaguncha qaytarmadan keyin bir muddat 40 yilga uzayadi. Karomat kallavlanib uyiga qaytdi. La'nat folbin. Hali tirik, to'rt muchasi sog' odamni bir zumda o'lishiga ishontirgani unda qarama-qarshi tuyg'ularni uyg'otardi. Qushnoch aytganidek, robbarosa 40 kun o'tib Burxon ovchi omonatini topshirdi. Erining 40 o'tgandan so'ng bir qizil xo'rozni ko'tarib yana kampirnikiga bordi. Qushdoshning qilgan amallari ta'sir qildimi, tuyoq va maragan tovushlar uni ta'qib qilib qo'ymayotgandi. Endi esa u ovozlar yo'q. Ammo 2-3 kundan beri yursa ham, tursa ham o'sha 40 yil burungi dahshatli tovushlar quloqiga kiradi. Kechalari allahallab erining qishayib ketgan basharasi, qonga belangan kiyiklar uni ta'qib qilib chiqishardi. Qushnoch hali ham bormikin? O'shanga bir alas qildirsa bo'lmasmikin? Agar tirik bo'lsa, hozir 120 ga kirgan u. Yo allaqachon suyagi surma bo'lib ketganmikan? Sultonning telva bori shaxt bilan bobosining hujrasiga kirib ketganini ko'rib qolgan Munisa uning qay paytda qanday chiqib ketganini ilg'amay qoldi. Negadir shu kuni tongdan yuragi alag'ida. Ertalab erining ham rang ro'yi bir xil bo'lib turganidan unga ham biron gap aytishga yuragi betlamadi. Qo'l ishga bormasa ham qaynonasining g'urbatiga qolmasligi uchun hovlida kuymaklanib yurdi. Tezroq kelin tushursa ko'ngli biroz tinchib, jismi orom olarmidi. Ayvon rahiga suyangancha bir muddat xayol surib qolibdimi, shu payt birdan o'zi umrida ko'rmagan qaynotasining hujrasi eshigi g'alati qishayib ochilib turganda bir mashumlikni ilg'ab yuragi orqaga tortib ketdi. Darvoza tashqarisida qandaydir tuyoq tovushlarga omuqda bo'lib, vahimali bo'g'iq ovoz eshitilardi. Bu tovush tushlarga kirib chiqqan tovushlarga o'xshab ketardi. Shunda u beixtiyor eshigi qishayib ketgan ovchining hujrasiga qarab yurganini bilmay qoldi. Hujrada 40 yildan beri ilg'iliq miltiq yo'q edi. Sulton, sulton kirgan edi. Munisa yuz berajak mutxish voqeani his etib seskanib ketdi. Kovushlarni poymo-poy ilib tashqariga chiqqanida shundoqqina darvoza ro'parasida qorni va oyoqlari oppoq
Tanasi esa negadir qorayib ketgan kiyik yirik-yirik qora ko'zlarini jovdiratgancha qarab turardi. Munisa bu gavjum ko'chada kiyikning qanday paydo bo'lib qolganidan hayratlanish esiga ham kelmay u tomon yurdi. Kiyik ortimdan yur degandek uni boshlab ketaverdi. Bir payt suluvlarning mahallasida ko'rdi o'zini. Ana yolg'izi Sultonjon allaqanday maymun sifat yigitga miltiq o'qtalib turibdi. Onaning yuragi hapqirdi. To'xta, Sulton, bolam. 40 yil oldin mo'ljalga olingan o'q uning ko'ksini o'pirib ketgandi. Munisaning bir necha soniyada oqargan sochlari yoyilib, yengil bir epkinda silkindi. O'zining qolayotganini bexosdan onasini nishonga olib qo'ygan Sultonjonning qiyshaygan basharasini elas-elas ilg'agancha ko'zlari yumildi. Bahodir Abdurazzoq.